O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi. Konstitutsiya xalqimizning siyosiy, huquqiy tafakkuri mahsuli, asli qadriyatlarimizning beqiyos timsolidir. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Konstitutsiya davlatni davlat, millatni millat qiladigan muhim siyosiy hujjat hisoblanadi. Boshqacha aytganda, jamiyat tayanchi va yurtimiz taraqqiyotining huquqiy kafolati. Davlatimiz mustaqilligining yorqin ramzi. Ko'p millatli xalqimiz xohish irodasining qonuniy ifodasidir. Asosiy qonunimiz yaratilishining murakkab va ayni chog'da sharafli sonnomasiga nazar solar ekanmiz. Hech shubhasiz O'zbekiston Konstitutsiyasi xalqimizning mustaqillik sari uzoq yo'ldagi izlanishlari natijasi ekaniga ishonch hosil qilamiz. Xalq davlat hokimiyatining birdan-bir manbaidir degan konstitutsiyaviy norma asosida mamlakatimizda xalq davlat organlariga emas, davlat organlari xalqqa xizmat qiladigan konstitutsiya va qonun ustun bo'lgan samarali va barqaror tizim shakllanmoqda. Asosiy qonunimizda ham buyuk ne'matlar orasida eng ulug'i inson uchun degan g'oya ilgari surilib, uni ulug'lash, uning erkin kamol topishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratish o'z aksini topgan. Bosh qonunimizning 13-chi moddasida O'zbekiston Respublikasida demokratiya umuminsoniy prinsiplarga asoslanishi, ularga ko'ra inson uning hayoti, erkinligi, sha'ni, qadr-qimmati va boshqa daxlsiz huquqlari oliy qadriyat hisoblanishi, demokratik huquq va erkinliklar konstitutsiya va qonunlar bilan himoya qilinishi belgilab qo'yilgan. Bugun O'zbekistonda inson huquq va erkinliklarini ta'minlash xalq farovonligini oshirishga qaratilgan amaliy ishlar jahon hamjamiyati tomonidan ham e'tirof etilmoqda. Masalan, 2020 yil sentyabr oyida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida O'zbekiston tomonidan ilgari surilgan bir qator tashabbuslar, aniq amaliy takliflar xalqaro miqyosda keng qo'llab-quvvatlanildi. Har bir mamlakat erkin va farovon jamiyat qurishga intilar ekan, bu yo'ldagi ulug'vor maqsad va vazifalarini avvalo o'z konstitutsiyasida mustahkamlaydi. Zotan, unda mamlakatimizning o'z oldiga qo'ygan ulkan maqsad va vazifalari, xalqaro miqyosda qabul qilingan inson huquqlari va huquq ustuvorligi hamda demokratiya tamoyillari o'z ifodasini topgan.